A, tezroq bo'ling, ona, men sizga aytyapman, shoshilyapman. A, mana shuni olib kirib tekshirtirib chiqaman. Bo'ldi, jonimga tegib ketdingiz. A, yuring tez tez. Bolajon, nima, mani tashlab ketmoqchimisiz? Tashlab ketmayman, shuni olib boraman, tekshirtiraman, bo'ldi, qaytib chiqamiz. Ketdi, yuring. Bolam. Xo'p, deng, bo'ldi. Bolam, Bo'la qoling, men ketishim kerak. Gaplashib qo'yganman doktor, bo'ldi. So'rash keyin so'rashasiz. Yuring, yuring. Oldimga tushing, bo'ldi deyapman sizga. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Ha, kelinglar. Xullas, men onamga вообще oxirgi payt tushunmayapman. Mayli, o'tiringchi, qani. Onamga tushunmayman. Har kuni janjal. Har kuni nimanidir taqirlatadi. Bolajon. Kelishimni kutib turadi, свет lari yonib. Men Man kelganimdan keyin nimalar turib buyurib tashlaydi. Jonim bolam. Jonimga tegdi. Har kuni Man senga ortiqchalik qildimmi, jon bolajon? Qayergadir borib kel, nimadir qil, man Onangman, aytib o'tiring u, uyda onangman, Xanagoh rahming ko'chaga chiqib kelsin. ketadilar, har o'rtog'ini ko'rgisi kelib qoladi. Bilmayman, hozir yoshlar o'tib, aqllari zoya bo'lganmi? Xullas, man bular bilan ortiq yasholmayman. Yoshlar teng, qaynonam грамотный ayol, o'qimishli ayol. Qaniydi hammani onasi mani qaynonamga o'xshasa. Man borsam, o'tqizgani joy topolmaydilar. Qizlariga shunaqa tarbiya bergan ayolimga gap bo'lishi mumkin emas. Qaynonam tilla, a mani onam o'qimagan ham. Уже jonimga tegdi mana bu xotin. Nima qilsangiz qiling endi, mana shu xotinni olib qolmasangiz bo'lmaydi. Уже jonimga tegib ketdi, doktor. Xizmatiga mana biz chetdamiz. Tushundim. Sizni tug'ib katta qilgan shu mushtipar onangizni bizga tashlab qutulmoqchisiz. Shunaqa tushundim man, shunaqami? Manga qara, u badbaxt. 30 yildan beri har xil odamni ko'rganman, lekin sandagi badbaxtini ko'rmagan edim. San aytayotgan shu ahmoq telba deyotgan onangni oyog'ini ostida-ku jannat. San og'zingdan bol tomib maqtayotgan qaynonangni oyog'ini ostida emas jannat. Qizini bir kun haydab yuborgin, ko'rasan asl basharasini. Sandagi ona bilan qaynonani farqiga bormaydigan gumrohlar ham ko'payib ketdi. Vaqtim bo'lma, man tur, chiqib ket.